Assalomu alaykum Fazildosh uz kanali obunachilari. Yaxshimisizlar, charchamaysizlar. Mana Telegramga ham joylaymiz. Bu videolarimizda Telegramga ham odam qo'shsalaringiz, odam qo'sh tekin. Odam qo'sh demang, anu 5 ta odam qo'sh, reklamamiz bepul. Fazildosh oldi sotdi degan Telegram kanalimiz bor. YouTube'dagi kanalimiz Fazildosh oldi sotdi uz kanali bor. Shunga obuna bo'lsalaringiz layklarni bosingizlar. Mana pena bloklarimiz bugun sanamiz 17 mart haftaning dushanba kuni. Pena bloklarimiz qurib bo'ldi. Qurib bo'ldi. Zakazlar olamiz. Tumbalar to'klarimizni ham endi ko'paytiramiz, xudo xohlasa. Bugun ertan gipsimiz keladi. Mana ovozlari. Razmerlari 60 ga 30 20 razmerlarda blok. Bahosi 15 ming so'm kelishtiramiz. Judayam mahkam qurib qoldi, judayam zo'r quridi. Pena bloklarimiz уже ertandan boshlab quyishni boshlaymiz yana. Judayam sifatli, judayam oliy darajada chiqqan pena bloklarimiz. Mana burchaklari ham judayam zo'r. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Manzilimiz Bulung'ur tumani Fazilyo'ldosh sovxoz sentr, Turkiston to'yxona yonida. Akmaljon bo'lamiz. Telefon nomerlarimiz 94lik 180 89 70. 94lik 180 89 70 ga aloqaga chiqsalaringiz mana judayam sifatli pena bloklarimiz. Telegram kanalida o'tib obuna bo'lasizlar, laykni bosasizlar. Telegram kanalimizga bepul, reklamasi bepul. Reklama qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Mana shu pena bloklarimiz judayam sifatli. Narxi 15 ming so'm. Kelishtiramiz.